Uni hajm qancha bo'libdi? 14. Barakasini bersin. 14 millionga. Qo'ylari 1.15 atrofida kelib qoladi. 1.10 plus. Assalomu alaykum, aziz shukurli o'z obunachilari, bizni uzoq yaqindan muntazam kuzatib borayotgan akalar, ukalar, qadrdonlar. Bugun Farg'ona viloyati Bag'dod tumani Do'rmacha chorva bozoriga yetib kelganmiz. Реальный sotilgan, sotilmagan narxlardan yoritib berishga harakat qilamiz. Novvos qancha bo'libdi, aka? 20 millionga berilyapti mana bu novvosimiz. Bo'ylari 1.20 ga yaqin. Barakasini bersin. Buni hajm qancha bo'ldi, aka? 11 million. 11 millionga. Barakasini bersin. Buni hajmimiz 1 metr plus. Qancha bo'ldi, akam, sizniki? Bunikimi? Aha. 14 million bunimiz. 11 ga 14 million. Munozirlarimiz. Hafta kuniga seshanba, 16 iyul 2026 yil, akalar. Necha bo'ldi, aka? 16 million 200 ming. 16 million 200. Barakasini bersin. Bo'ylari 1 metr plus. Ben Sizniki qancha bo'ldi, aka? Ishtonga deng keladi. 17? Zo'r bo'libdi. Barakasini bersin. 17 million. Ishtonmisiz? Ha? Shoxli novvosimiz. Bo'ylari 1.20 atrofida. Xo'p, navbatdagi buqalarimiz. Qancha bo'ldi, aka, novvos? 15 ya. 15,5. Zo'r. Bo'ylari 1.10 plus. Etlari yaxshi. Sizniki necha bo'ldi, aka? 18 ya. 18,5 novvosimiz. Bunajlar qanchadan bo'ldi, aka? 50 million. Uchta. Novvoslar nechidan bo'ldi, aka? Nechi puldan bo'ldi o'tadi? 16 2 2 o'ya. 16 2 dan. Bog'is. Zo'r. 16 million 200 dan bo'ldi. Bo'ylari 1 metr plus, 1.10 atrofida kelib qoladi. Qanchadan bo'ldi, aka, novvoslar? 40,5 jupiga. Barakasini bersin. 40,5 ga. Bo'ylari, aha, 40,5. 20 million 250 dan. Bo'ylari 1.20 atrofida. Qancha bo'ldi, aka, novvoslar? Jup aka. Jupiga. Uchtasi necha pul bo'ldi? Necha pul bo'ldi, aka, uchtasi? 23 dan. Barakasini bersin. Yoshroqlari. Necha puldan bo'ldi, aka, bular? 16,5. Narigisi 14, 14,5. Zo'r. 14,5 ga 16,5. Barakasini bersin. Qancha bo'ldi, aka, novvos? 20. 21. Boqma buqamiz. Bo'ylari 1.20 plus. Buni hajm qancha bo'libdi, aka? 21. Bo'g'ozmi? 5 oylik bo'g'oz 21 million. Barakasini bersin. Bularni aytdik. Novvoslarimiz. Men hayron bo'ldim, sataman 14 ga olgan. Yoshroqlari chiqib kelyapti. Necha puldan bo'ldi uni hajmda? Aytaman. Necha puldan? 9,5 7,5. 9,5 dan 7,5 dan. Mana bunisi 7,5 dan qaytdi. 7-8 kilo chorvasi bor. Novvoslar qanchadan bo'ldi, aka, novvoslar? 15 ta. Bitta odamga sotamiz. 15 dan. To'ralasi? To'ralasi 15 dan. Zo'r. Barakasini bersin. Bo'ylari 1.10 atrofida. To'ralasi 15 dan. Bitta odam oladi. Qancha bo'ldi, aka, novvos? 11 million. Zo'r. 11 millionga yaxshi bo'libdi mana shu novvosimizdan. Bo'ylari 1.10 atrofida kelib qoladi. 1 metr plus. Necha puldan bo'ldi, aka? Ikkovi 7,5 dan qaytdi. Ikkovi 7,5 dan. 7,5 dan hammasimi? Hammasi Gigant novvosim chiqib kelyapti. Qancha bo'ldi, aka, novvos? 32 million. 32 million. Barakasini bersin. Bo'ylari 1,5 metr atrofida, qaranglar. 32 million. Bo'lishda ham parvoz. 30-32 degan shimon. Qo'chqorlar qanchadan bo'ldi? Bo'lmadi, aka. Necha puldan qaytdi? 59 dan qaytdi. 59 dan. 630 kilomi deb o'tib ketishdi boyagini ovozimizni. Barakasini bersin. Qo'chqor qancha bo'ldi aka? 6. 6 million. Nargischi qorasi? 62. 62 bunisi. Beringlar, pomidorlardan beraylik. Novvos nechi bo'libdi aka? 15 million 300 ga. Yaxshi. Sigir nechi pul bo'ldi aka? Nechi puldan qaytdi? 21 dan. Nechi pul bo'ldi aka buni hozir? Nechi puldan bo'ldi aka? 30 million jupiga, barakasini bersin, 15 dan. Og'alarimiz ozgina yomg'ir yog'yapti. Yomg'ir ham boshladi. Novvos qancha bo'ldi aka? 26. 26. Barakasini bersin. Semizgina. Bo'ylari 1.25 atrofida, 1.20 plus. 26 ga. Bugun bozorimiz yaxshi, mollar yaxshi chiqyapti. Narxlar yaxshi bugun. Sigir qancha bo'ldi? Aka? 12,5. 12,5 ga. Barakasini bersin. Ko'chatlarimiz chiqib kelyapti, mayda. Mayda mollar. Tog'a nechi puldan bo'ldi bular? Osh tog'a nechi puldan bo'ldi bular? Bular 10,5, 11, 11 har xil deyishyapti. 11,5. 11,5. Barakasini bersin. 10,5 dan 11,5 gacha bo'ldi. Nechi puldan bo'ldi ustaga bular? 11 dan uchalasi. Novvoslarimiz bo'ylari 90 plus. Qancha bo'ldi jildi bola? Qancha? 23. Qo'liqcha. Nechi puldan bo'ldi aka qo'chqorlar? 12,5dan qaytdi. 12,5 dan. 6 million 250 dan berishmadi. Semiz. Katta bo'ylarimiz. Ovozimiz chiqib kelyapti. Semiz qancha bo'ldi aka? 65 dan. 65 dan taroziga. 446 kilo. 446 kilo ketdi, qaranglar. 446 kilo. 65 dan 446 kilo. Mana bu sigirlarimizdan so'rab qo'ydik. Sigir qancha bo'ldi? 31 ga bermadi. 31 ga berishmabdi. Bolasi Novvosa? Novvos. Nomer aytamizmi ishqibozlariga? Nomerni ayting. 90. 90lik. 587 79 80. 587 79 85. 79 85. Bola Novvos. Necha litr sutga aka? 5 8 taga berib yuboryapti. 10 ta suti. 3-chi, 4-chi bolasi shekilli. Uchinchi. Uchinchisiga. Zo'r. Bemalol aloqaga chiqib savdosini qo'laverasizlar. Qancha bo'ldi aka Novvos? Necha bo'ldi aka? 14. 14. Zo'r. Barakasini bersin. 14 million. Qancha bo'ldi aka? Sheriklari bor edi. Sheriklari bilan bo'ldi. Uchinchi. Mana sigirimiz. Necha pul bo'ldi ona bola? 33 million bo'ldi, sotmadik. 33 milliondan qaytdi. Sotishmadi. Bolasi nima? Novvosmi? Najimcha. 10 litr suti bor. 10 litr suti bor. Nomer qoldirib ketasizlarmi? 91lik. 91lik. 885 885 53 12. 53 12. 10 litr suti bor. 10 litr suti bor ekan. Enasini bo'ylari 1.25 atrofida, 1.25 plus. 10 litr sutga bola 16. Hovli qayerda hovli? Qayerda hovli? Chekjali. Chekjalarni mol ekan. Qancha bo'ldi aka? 43 millionga berishmabdi. Necha oylik aka? 8 oylik, 43 millionga berishmabdi. Bo'ylari 1.30 atrofida. Cho'rt. Nomer aytib ketasizmi nomeri ishqibozlariga? 90 3.0 29 10. Qayerda mol aka? Bag'dodniki. 46. 46. 43 milliondan qaytibdi. 8 oylik bo'g'oz. Bosh. Ovozimiz ketdi mana. Ovozchamiz chiqib kelyapti. Murod aka necha pul bo'ldi? Assalomu alaykum. Shuni shashchamiz, xayrli bo'lyapti. Qancha bo'ldi? 17,5. Zo'r. To'rtburchak narsa ekan. Qaranglar. 17,5 bo'ldi. Yurishlari ham boshqacha. Qancha bo'ldi Novoz? Novoz necha bo'ldi? 11. Zo'r. Aha. Assalomu alaykum. Sizlar. Shuni ham bitta chiqsa mana shu ekan. Aka, sizlar yaxshimisiz? Qo'rqinjoy. 21,5. 21,5. Bolasi bormi, bo'g'ozmi? Necha oylik? 6 oylik. 6 oylik. Zo'r, 21,5 ga. Novoz qancha bo'libdi aka? Semental. Necha puldan? 43 milliondan qaytdi. 43 million. Bo'ylari 1.40 atrofida. Ayrondan quyaylikmi aka, ayron verik sharbatdan. Sigir qancha bo'libdi aka? 10. Nechi pul oldi bu? Ha, sigir sotib oldim, o'sha pulni sanab turib. Simba nechi pul oldi? 26,5 bolasi Novoz. Talg'ir, to'qol variantda. Bo'ylari 1.20 plus. Ha, sigir sotib oldim, o'sha pulni sanab turib. 26,5 ga. Nechi puldan bo'ldi aka xullas? Qanchadan qaytdi aka bular? Mana ko'ring. Unajin qancha bo'ldi? Sotilmabdi bu ham. Beravering Shabon. Ovoz qancha bo'ldi aka? Novvosni bilmayman, egasi boshqa. Farqini bilishmas ekan. Sigir qancha bo'ldi? Nechi puldan? 13 dan qaytdi. 13 dan qaytdi. Xo'p, hurmatli obunachilar, hamma chorvasiga Alloh baraka bersin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Videolarimizda kamchilik xatolar bo'lsa oldindan uzr so'raymiz. Kanalimizda yangi mehmonlar obuna bo'lib qo'yamiz. Shunda biz kiritib borayotgan videolarni birinchilardan ko'rishga muyassar bo'lasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.